Assalomu alaykum muhtaram xonimlar va janoblar. Tashqaridagi salqin haroratga mutlaqo zid ish qilish, ya'ni miriqib kulish, mana shu zalga o'ziga xos iliqlikni olib kirish. Botir Yaminov, qarsa kelar. Yaxshi xonanda. Akmal Mirzo, o'rtamiyona boshlovchi. Jamshid Umrzoqov, anga o'xshagan boshlovchi. Bir bo'lib qolmizda. Albatta. Ijozatingiz bilan bir boshlovchilik qilsak, gapingiz bo'lsa kutib tursangiz. Bu yerda chunki boshlovchilik boshqacha bo'ladi konsert dasturida menga topshirilgan. Shuning uchun men gapim bo'lsa bu yerda kutib turaman. Siz gapingiz bo'lsa pastga tushib olib kuting. Gap shundaki, meni yigitlar chaqirishgan shu konsertda olib borishimiz uchun. Meni ham qizni chaqirmagan, yigitni chaqirgan. Bunga shubha yo'q. Yo'q, bunga shubha yo'q. Dilshod bilan Abdurahmon chaqirgan. Tanisangiz kerak bu yigitlarni. Kim u Dilshod Abdurahmon? Hech bo'lmasa taniydiganlar o'tirishibdi. Dilshod bilan Abdurahmon, tanisanglar, qarsanglar bo'lsin. Bo'lsa tanimasa ekan mana Dilshod. Juda hali e'tirofli e'lon qilmadi-ku, lekin sizni kim chaqirgani bilan qiziqmoqchi edi-endi. Men mana chaqirgan odamlarni hozir aytsam, labingizga uchuk chiqib ketib qolmasmi ekan? Mayli, mayli, rozimiz hammasiga. Sovuq bahona bo'ldi deyoraman. Mani Qobil bilan Sa'dulla chaqirgan. Tanishsizmi? Bular tanisharmikan? Shubhasiz. Boshqa tildan tanitib yuboringlar Qobil bilan Sa'dullani. Yo'q, yo'q, bunga shubha yo'q. Qarsa kelinglar. Va dizayn jamoasiga eng muhimi biz qadrdon do'stlarimizni boshqacha bo'ladi deb nomlangan dasturda ishtirok etish uchun kelganmiz. Endi shoshilmay turing. Endi gap mundo. Mana kim chaqirganligini bildingiz-a? 38-chi qator debdi joy bo'sh. O'sha yerda borib to'ldirsangiz, maza qilib konsert tomosha qilasiz. Biletini bering de, sizga berilganmidi bilet? Yo'q, bo'sh, 38-chi qator bo'sh. Bo'lar, Akmal aka, birga aka-uka bo'lib o'tirib, bir miriqib tomosha qilarmiz, lekin bizga bugun topshirilgan vazifa mana shu yerda o'tirgan aziz insonlar uchun dizayn jamoasi nomidan yaxshi bir kayfiyatni ulashish. Albatta, assalomu alaykum, hurmatli dizayn jamoasi muxlislari. Bugun boshqacha bo'ladi deb nomlangan konsert boshlandi va so'ngiga qadar albatta boshqacha bo'ladi va o'tirganlar ham bugun boshqacha o'tirib, mana shu dasturdan bir boshqacha bahramand bo'lishingiz xohlaymiz. Demak, boshladik. Boshqacha. Ayni daqiqalarda parodiyaga navbat beramiz. Dizayn jamoasi boshqacha bo'ladi. Dunyo estradasi yulduzlariga parodiya. Assalomu alaykum, mening azizlarim. Men sizlarni ishonaman. Nolinglar barizga, sizga g'amban o'z o'rniga loyiq bo'lsin inson. Allohim har on bo'lsin soyam bon qadriga ham yeting yaqiningiz opa o'kalarmas do'st macammas. После пожара микрофон не надо. Узбек халкына сафалар болсун. Мустафалар болсун. Мен сизлерге чек-чек севеярым. Ах, ярама.
Kelayotgan muchaliyligiga taalluqli bo'lsa kerak aka. Yaxshisi bunaqalarni yuzini teskari qilsin deb juda xalqona bir gap bor. Yo, hammasidan ham bilasizmi, o'zingiz shaxsan juda ko'p tajribali san'atkorlarni konsertlarda ishtirok etgansiz. Muqallid san'ati juda ham qiyin narsa, to'g'rimi? Albatta, albatta. Ayniqsa ham dizayner, ham boshlovchi bo'lib, ham aytaylik, xullas serqirra. Albatta. Shahzoda Muhammedovani taklif etmoqchimiz. Shahzoda Muhammedova. Lekin Akmal aka, bilasizmi, bir narsani e'tirof etib o'tishim kerak. Shu dizayn jamoasiga aynan mana shu nomga yakka yagona munosib bo'lgan inson mana shu Shahzoda. Albatta, albatta. Endi dizayner va dizayn yaqin bir-biriga, juda ham yaqin. Endi Shahzodaxon, bilasizmi, hozir ko'pchilik shubha uyg'ongan bo'lishi mumkin. Hozir siz bu yerda muqallidchilik qildingiz, faqat ko'rinishini o'zida xolos, ovoz ularni o'zini original ovozi bo'lsa kerak degan shubha uyg'onib qolgan bo'lishi. Shuning uchun Rayhonni, maylimi, ovozini juda katta bir tasodifga ko'ra shaxsan o'zim ham Manzurani yaxshi ko'raman keling. Shahzoda, mikrofonni o'zim bersam-da, Manzurani o'zi yetarli. Yetadi. Yo'q, Rayhon ham, Rayhon bilan billa. Hozir akajonlar, hozir xafa bo'lmaysizlar, kelinglar ham. Chunki Manzurani ham, Rayhonni ham o'zim muxlisiman, juda ham qattiq hurmat qilaman. Mana shu ikki insonni birga duet etgan qo'shiqligi bor. Men bu men filmi uchun soundtrack. Mana shu qo'shiqni ijro etib berishga jonli harakat qilib ko'raman. Bo'ldi, qani jonli harakat qiling, jonli jonli. Aka, rahmat. Shukrlar. Dunyoni sevgiga ola bergan, lekin baxtim o'g'irlama hayot. Yaxshilikman yomonlik baxtim, lekin o'taveradi davom, aylanar yer osmon. Nega ko'z yosh ko'rolmayanda, nega baxt va qayg'u yomayanda, kimda qoy biroq g'olib bo'ladi lazidan, lazidan. Shahzoda Muhammedova, qarsagilar. Rahmat kattakon, men so'zlarni sevaman. Sog' bo'linglar, izlar. Qarsagilar, aytingizlar, Shahzoda Muhammedova. Yangi yilingiz muborak bo'lsin, sog' bo'linglar, rahmat. Tashakkur, tashakkur, rahmat, sog' bo'ling. Ajoyib. Haqiqatda murakkab, lekin bir necha soniyani o'zida boshqa bir inson bo'la olish menimcha juda ham mahorat.